Üyümüzde kim terbiye bir yaptı ballarımızı gel. Kim örgüt yaptı, kim ge ki gerek, kim ki ge ergeçlik gerek, kim mi özüge ibrat, kumir kılıçlık gerek, kim örgüt yaptı onu? Televizör. Aktörler, sporçılar, koşukçılar, onlar ne bana yakışık kimlar bilan do'st bo'lgan qaysi kiyimni yaxshi ko'radi qaysi ovqatni xush ko'radi qaysi seriallarni ko'radi hayoti chog'ida qancha pul topgan qaysi mamlakatga borganda qanaqa bir qiziqarli voqea bo'lgan qaysi kinoda qaysi futbol komandada o'ynaganda necha pul topgan bularni yaxshi bilishadi birodarlar farzandingizni tarbiya oladigan joyi televizor bo'lsa qayerdan sizni ko'zingizni quvonchi bo'lsin erkak kishi uchun hayotida uchraydigan eng katta mehnat qaysi pul topish yer olish uy solish bolasini uylab joylab qo'yishmi erkak kishi uchun hayotida uchraydigan eng katta mehnat bola tarbiyasi ishonavering bundan og'ir ish yo'q bundan og'ir ish yo'q bir kishi o'zini do'stiga shikoyat qiladi nimadan bolasini noqobilligidan nimaga shunaqa bo'ldi bilasanmi sen ekibla tashab qo'ygan eding u daraxtni putamagan eding vaqtida dorisini bermagan eding vaqtida suv qo'yib vaqtida bir parvarish qilmagan eding xohlaganday o'sib qoldi bu daraxt kimda ayb bu yaqinda uylangan birodarlarimizga yoki farzandlari mayda bo'lgan birodarlarimizga bir juda ham muhim narsaki farzand har qancha yosh bo'lmasin uni ta'limi bilan shug'ullanishlik kerak payg'abarimiz sallallohu alayhi vassallam aytdilar farzandlaringlarga uchta hislatn o'rgatinglar payg'ambaringlarni yaxshi ko'rishni o'rgatinglar payg'ambarni oilasini yaxshi ko'rishni o'rgatinglar va nimani qur'on tilovatini yoshroq odamlarni o'tirib qolsangiz yoki quloq solsangiz so'ziga gapi faqat futbol haqida Ya rahmat yana ham artistlar haqida gapirmayapti biznikilar только futbol sen o'zingga bir ibrat kumir deyayotgan sportchi yahudiymidi nasroniymidi farqi bo'lmayapti odamlarga yana bachavozmidi yo otasiga oq bo'lgan bir marazmidi farqi yo'q muhimi chiroyli futbol o'ynasa chiroyli qilib uni ati qilingan bo'lsa bo'ldi akalar bu musibat bu musibat bu bu yosh yigitlarga eng zo'r narsa nima edi tarbiyasi uchun sahobalarni hayotini o'rganish edi bu sport bu futbol akalar sportda hamma turi ham Sağlam, sog'lom salomat baquvvat bo'lishlikni bir vositasi xolos lekin maqsad emas hayotda maqsademas kelinglar birodarlar bugundan boshlab ibratni o'zimiz beraylik bugun oila kechki ovqatda mabodo o'tirib birga yesa hammasi yig'ilganda Mabodo yig'ilib qolsak dasturxonning ustida ona o'chirib qo'yaylikda ovqatni yeb bo'lib turib bugun bitta sahobani hayotini gaplashaylik ay holisani hayotini masalan yoki umar ibn hattob roziyallohu anhu hayotidan bir 3-4 ta bir lavhani ko'rib chiqaylik bugun siz o'qib bering kitobni ertasi kuni onasi o'qib bering keyin o'g'li keyin qizi ey domla nima deyapsiz kim qiladi buni bo'ladigan gapni gapiring to'ppa to'g'ri Bola bu bo'ladigan ish emas bu bo'ladigan ish emas bu endi mana shu ish bo'lmaydigan bo'lib qolgandan keyin balo bormi bolandan shikoyat qilib hozirgi yoshlarni psixikasida meni tinch qo'yinglar degan narsa bor qaytaraman hozirgi zamonni suvini havosini olib o'sayotgan yoshlarda meni tinch qo'yinglar degan tushuncha bor nima demadinglar chunki mana bu hozirgi berilayotgan ta'lim xuddi shu suvni beryapti o'zi uchun yashaydi faqat o'zi uchun qayerdan olyapti bu narsani musulmon odam musulmon odam o'zini uyini jannatdan bir parcha qila oladi uyini birodarlar hayot har qancha qiyin bo'lmasin turmush har qancha og'ir bo'lmasin topish tutish ja zo'r bo'lmasin lekin mana shu xonadonni jannatdan bir bo'lakka aylantirish mumkin nima bilan ollohni hukmini qoyim qilishlik bilan oddiy ovqat faqirona jihoz faqirona uy agar bu oilada xotinni erga erni xotinga qiladigan muomalasi otani farzandlar bilan farzandlarni ota onalar bilan qiladigan muomalasi ollohdan qo'rqish ustiga qurilgan bo'lsa hayotda har qanaqa mashaqqati bu xonadon uchun hech narsa emas ammo millionlagan pulga olingan uyni ichidagi jihozlari falon pul bo'lgan uy bo agar Allohni tanishlik asosiga qurilmasa bo'lgan aloqalar bu uy jahannamdan bir parcha bo'ladi